sog'ligimizga doimo e'tibor qaratsak-da, bizga bog'liq bo'lmagan holatda uning yomonlashuvi kuzatilishi mumkin. Assalomu alaykum. Salomatlik saboqlari yana siz bilan. Bosh miya chayqalishi. Bu eng keng tarqalgan bosh jarohati sanaladi. Ko'pincha oddiy lat yeyishni miya chayqalishidan ajratib olish qiyin. Unutmang, boshga har qanday zarar yetishida birinchi yordamni ko'rsatish va shifokorni o'z vaqtida chaqirish muhim sanaladi. Ko'pincha onalar "Hay endi bola yiqilib katta bo'ladi-da" degan gap-so'zlarga amal qilib, boshlat yeyishiga juda yengil qaraydi. Ayni holat kattalarda ham kuzatiladi. Boshga berilgan har qanday zarbada albatta mutaxassis tekshiruvi lozim. Nega deysizmi? Ba'zida bosh sohasidagi jarohatlarda yengil og'riq yoki vaqtinchalik teri ko'karishi kuzatilib, xavotirga asos yo'qdek tuyuladi. Keyingi asoratlar esa bir necha kun, bir necha hafta, hattoki esa bir necha yildan keyin ham namoyon bo'lishi mumkin. Miya chayqalishi holati asosan boshga kuchli zarba berilishi, biror qattiq jismga urilib, kalla suyagining shikast lanishi natijasida yuzaga keladi. E'tibor bering. Miya chayqalishi kuzatilganda bemorning yuzi biroz oqargan, o'zi esa karaxt ahvolda bo'ladi. Shu bilan birga bemorda qo'l qaltirashi, terlash, tana a'zolarining ayrimlarida sezgi a'zolari faoliyati buzilishi kabi holatlar kuzatiladi. Muammo jiddiy bo'lsa, ya'ni kuchli miya chayqalishi kuzatilsa, bemor xotirasini butkul yo'qotadi. Shu bilan birga unda oyoq qo'llarining qisman falajlanishi kabi hollar uchraydi. Ayni masalada e'tibor qaratishimiz lozim bo'lgan muhim maslahatlarni mutaxassisdan tinglaymiz. Bosh miya chayqalishi nima sababdan yuzaga keladi? Avtoavariya, yiqilish. Mana shu holatlarda, ekstrani holatlarda ko'p uchraydi. Birdaniga bo'ladigan narsa, oldini olish uchun odam o'zini ehtiyot qilish kerak. Hozirgi paytda ko'p uchraydi. Yosh bolalarda bosh miya chayqalishi dislokatsion sindrom bilan shifoxonalarga yotqiziladi. Ona bola ko'chada aylanib ketayotgan joyda onasi yiqitib qo'yadi. Qaynonasidan xo'jayindan yashiradi bu narsani. Bu narsani yashirish kerak emas. Vaqtida shifokorga ko'rsatish kerak. Bolani boshi bilan yiqitdingizmi? Shifokorga zudlik bilan ko'rsating. Og'ir oqibatlardan biri tutqanoq kasalligi bilan tugallanish mumkin. Bolada agar tutqanoq kasalligi beraveradigan bo'lsa, unda qiyin holat bo'ladi, kechikadi odam. Yosh bolalarda jarohat olgandan keyin birinchi kuzatiladigan belgilari bu bosh aylanishi bo'lishi mumkin. Ishtahasizlik, ko'ngil aynishi, qayt qilish kuzatiladi. Farzandingizni jarohatdan keyin qimirlatmasdan olib boring shifokorga. Yugurishiga, sakrashiga, o'ynashiga ruxsat bermang. Yengil jarohat bo'lsa ham, tilingan bo'lsa ham ko'rsatish kerak. Chunki bosh miyani ichki sohasida nima bo'lganini siz bilan biz taxmin qila olmaymiz. Bu narsani faqat kompyuter ko'rsatadi. Endi yengil yiqilgan paytlarda ko'pincha murojaat qilmaydi. O'sha holatlarda asoratlari bosh og'rig'i, doimiy surunkali bosh og'rig'i kuzatilishi mumkin bo'ladi. Keyinchalik maktabga chiqqanidan keyin ham bu narsa ko'p bezovta qiladi. Bosh ko'p og'riydigan bo'ladi. Bu jarohatdan keyingi asorat hisoblanadi. Bosh bilan yiqildi degani bu og'ir asorat qoladi degani emas. Bolam nogiron bo'lib qoladi degani emas. Chunki bosh miyani hozirgi kunda 100% hech kim o'rganmagan. Qanaqa holatda bo'lishi, qanaqa holatda tiklanishi hech kim bilmaydi. Tutqanoq kasalligi kuzatilgan holatlarda ham bolalarda, yosh bolalarda 2-3 yashar bolalarda shunaqa holat kuzatilganda ham o'smirlik davrigacha ham tuzalib ketishi mumkin. Bosh miya organizm o'zini o'zi tuzatishi mumkin. Immunitetimiz o'zini o'zi tuzatishi mumkin. Faqat biz yordam berishimiz kerak. E'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Bizga bemorlar murojaat qiladi, hech qatta yiqilmaganman, hech nima bo'lmagan, avariya bo'lmaganman. Lekin tutqanog'im qattan keldi. Biz MRT qilib ko'ramiz bu narsani. Yoshligidan surishtirsak, onalaridan so'rasak, bolam chaqaloqligida yiqitib qo'yganman deydi. Ana o'sha narsa ham yillar davomida 20 yildan keyin, 30 yildan keyin ham olib kelishi mumkin. Simptomatik lechenie qilinadi. Qanaqa simptomlar belgilari bo'lsa, o'shanga qarshi dori vositalarini qo'llaniladi. Endi kattalarda avariya holatida bosh miya chayqalishi uchraydigan bo'lsa, faqat bosh miya chayqalishi bilan tugallanmaydi bu narsa. Dislokatsion sindrom degan narsa bor meditsinada. Bu bosh miya suyagining ichida joylashgan
miyamizni udar hisobiga orqa tarafga urilishidan hosil bo'ladi. Misol, peshona qismi bilan urildi deylik. Peshona qismidan bosh miya urilgandan keyin yana orqaga qaytadi. Orqaga urilgandan keyin ana o'shanda dislokatsion sindrom hosil bo'ladi. O'sha holatlarda shifoxonaga murojaat qilish kerak. Birinchi navbatda travmatologiya bo'limiga yotqiziladi ular. Keyin biz konsultatsiya beramiz. Holatiga qarab, agar bemor holati og'ir darajada bo'lsa, jonlantirish bo'limiga. Stabil holatda bo'lsa, oddiy bo'limlarga, ekstrem bo'limlarga yotqiziladi. Bosh miya chayqalishi o'limga olib kelishi mumkin. Qachon olib kelishi mumkin? Og'ir holatlarda ochiqdan-ochiq suyak sinishi bilan kuzatilsa, vaqtida murojaat qilinmasa yoki bo'lmasam shifokorlarga murojaat qilinmasdan o'z boshimchalik bilan davolashga harakat qilinsa olib kelishi mumkin. Bosh miya chayqalishidan keyin kattalarda ko'ngil aynishi, bosh aylanishi, ishtahasizlik, bosh og'riqlari kuzatiladi. Bu holatda bemorda tavsiya qilamiz. Yengil turlari bo'lsa, kam harakatlilik, ko'proq yotish, jismoniy mashg'ulotlar bilan shug'ullanmaslik tavsiya etiladi. Agar e'tiborsizlik bo'ladigan bo'lsa, bu surunkali bosh og'rig'iga olib keladi. Hozirgi gapirayotgan gaplarimiz bu bir misol tariqasida aytilyapti. Lekin har bitta bemorga alohida yondashish kerak. Bu davo turi ham alohida bo'ladi. Ularni berilayotgan ularga tavsiyalar ham alohida. Qanaqa darajada og'irmi, yengilmi darajada jarohatiga qarab. Unutmang, shifokor buyurgan har bir dori darmonni o'z vaqtida qabul qilish lozim. Ayniqsa, bosh miyada qon aylanishini yaxshilaydigan dorilarni. Shuningdek, taomnomadagi barcha ovqatlar vitaminga boy bo'lishi kerak. Bu miyadagi qon aylanishini yaxshilash, bemorni tinchlantirish va quvvatlantirish uchun ham zarur. Bosh miya chayqalganda bir oy davomida sutli yugra oshi, grechkadan dimlama, lavlagi karam sho'rva, ko'proq chaqchuqlar, kalla go'shti, jigar, kurka va tovuq go'shti va haftada bir marta albatta baliq iste'mol qiling. Davo choralari yakunlangach, asabiylashayotgan bo'lsangiz, zira urug'ini yanchib, bir chimdim ko'k choy va moychechak bilan aralashtirib iching. Bordi-yu, quvvatsizlik sezayotgan bo'lsangiz, yong'oq, limon va asal aralashmasini har kuni nahorga qabul qiling. Bosh miyadagi asorat qolmasligi uchun ismaloq, ko'k piyoz, 2 dona suvda pishgan tuxum sarig'i, zaytun moyini aralashtirib, salat tayyorlab yeng. U miyaga quvvat bo'ladi, asorat qoldirmaydi. Xullas, maslahat bizdan, xulosa va harakat esa o'zingizdan. Salomat bo'ling.